Assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun sizlar bilan Pet Farm degan o'yinchani o'ynashga harakat qilib ko'ramiz. Yeb ichgan narsa yo'lingni bemalol maza qilib dam olamiz. Qani bo'lmasam boshladik. Tak. Shu qo'shgan bo'ldi. Tak. Shunaqa qilib ovqat berar ekanmiz mana unga. Haromichi bajaga bo'ladi. Ha, ye, долбоёб. O'zi yesa nima bo'ladi ekan? O'zi yesa. Что-то пиздец, блин. Qoqar ekanmiz. Faqat qoqib turib, mana yedirar ekanmiz och ovqatga. Och ovqatga yedirar ekanmiz. Tez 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 qoq qoq qoq. Quluq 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 quluq. Давай, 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 tez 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 tez. Tez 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 qilib upgrade qilishimiz kerak. O, mana upgrade bo'ldi ham. Fit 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 fit. Всё. Так, yana bitta bosar ekanmiz. Kattalashtirsa bo'larmikin? Hop, 100 dollarga mumkin. Так, mayli, o'sha qo'yib ko'ramiz, kattalashtirsa bo'lmasmikin? Nima bu? Ha, bu o'sar ekan. Mana tushar ekan. Maza. Ha, espresso. Просто masalan daraxtdan tushirsak ham o'zi teraverar ekan pulni kesishga yaxshi. Yaxshi narsa ekan. Mana uni qo'ysak bo'ldi ekan, yeb tashlar ekan och ovqat. Так, 82 HP bilan bo'ldi endi. Tabrik qilar ekanmiz hammasini. Ух ты. Nimadir deyapti. Ha, 25 dollar ekan. Yaxshi. Ochib qo'yamiz. Mana, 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 ye, ye. Och ovqat bilan. Och ovqatlar ham ko'payib ketyapti bular. 200 dollarga nimadir yo'qmikin? 200 dollarga. Так, 500 dollar нормальный. 500 dollar endi yig'ar ekanmiz-da. 500 dollar, 500 dollar chiqarishimiz kerak. Tezroq, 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 tezroq. 500 dollar chiqarishimiz kerak hali. Hozir 345 dollarimiz bor. Oh, ты. Nima, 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 nima qilamiz? 42 sekund. Yana 60 kerak. Rebit hozircha shart emas. O, mana. Shu kerak edi, mana. Evolved degan narsa bo'ldi. Oh, qushga aylandi u bular. Пиздец mi? O'yin yoqdi lekin menga. Jigarlar. Hop, kommentariyaga yozib qo'yaman to'liq nomini. Jigarlar bemalol o'ynashinglar mumkin. Agar mana shunaqa o'yinlar chiqishini xohlasanglar, like, подписка ni ayamaymiz jigarlar. Mana 3 XP dan berar ekan. Tez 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 bosamiz, bosamiz. Bunda faqat anaqa klik, ya'ni bosishga ketarkan xolos, qo'lingni olib ketmasa bo'ldi ekan. Jigarlar, nima nima qilib olar ekanmiz deb. Necha XP kerak? 92 bilan bu yoqda уже 100 HP yig'ib qo'yibdi o'zi. E, mana olmayapti. Collect. Ha, yana borsam. Так. Parrot, ya'ni bu to'temi shunaqa derdi. Shunaqa berdi. Hop. Yedirib qo'yamiz. Bunda просто kutib tursa bo'ldi ekan. Так. Bosamiz mana bundoq qo'yadigan. Uh. Ikki нормальный. Ikki. 8 dollardan beradi. Kam-da bu. 8 dollar kam. 74 XP ni olamiz. Hop, buni ham olamiz. Bum. Bum. Bum bo'ladi hozir. O bu yerda. Necha 2K ekan. Attiga 2K. Jigar attiga. Mana endi narsa qilib o'tkazishimiz kerak. Nimadir deyapti. Bir HP'dan beradi shekilli что-то. Так, jigarlar, endi qaysi tomon? Bu 1K ekan. 3K, 5K, 1K. Demak, bundoq qilib ketaverar ekanmiz, ikki tomonga. Так. Bunda 96 HP bo'pti, 100 HP, bundan ham 144 HP. Yetmadi, jigarlar. Так, bizga ko'proq HP kerak. Kanalimiz agar yoqayotgan bo'lsa, like, подписка ni ayamaymiz, jigarlar. Sonigina video hali bor. Bizga ham qiyin, lekin jigarlar. Bum. Bum, это pet? What's a pet? Olamiz. Ivan kim bu? Sophie gifted mushroom. Mushroom berdi. Mushroom berdi. Jigarlar, rahmat, rahmat. Uf, bir pasda kuchayib ketdik, jigarlar. Ee. Thanks. Thanks deb qo'yamiz. Jigarlar, bu nima deyapti? Jigarlar, qaranglar, bilib. Oh my God. Kangaroo. Necha endi u kenguru? Kenguru qancha beradi? 400 ming HP'da. Yog'a biz qurbimiz ham, duximiz ham yetmaydi unchalik. To'g'risida. 5 ga. Oho. Bir pasda yig'ib qo'yapmiz, jigarlar. Jigarlar, lekin ko'p cho'zilmagan shekilli videomiz. Agar kengurudan o'tkaza olmasak kerak, lekin jigarlar. To'g'risida. Mana ikki tomonni ochib qo'yar ekanmiz. Kattalashtirar ekanmiz joyi. Birinchi o'rinda. Так, vaqt tomonni ham kengaytiramiz. Так. Bo'ldi, уже kengaydi. Mana bosib qo'yaylik. Bu qimmatroq, qimmatroq ber, qimmatroq. Kuchaytiramiz, yana bitta bosamiz. Chunki bunga yedirgani baribir kamda, bu ham kuchsizroqda. Mana buni kuchaytiramiz, kuchaytiramiz, kuchaytiramiz. Oxiri kuchaytirdik. Mana berishini qaranglar. 5K, 6K beryapti. Sekundiga 6K beryapti, jigarlar. 50 50 foizli qildik, qani? Tusharkan. Eh. Omad kelmayapti-da, jigarlar. Так, 2,5 Kga mana ham aytib qo'yaylik. Так, yaxshi bo'ladi bu. Так, qo'shdik. 5 ga ekan. Voy, o, qimmatlab borish boshladi. Endi onani o'zgartirishimiz kerak. Так, 5 ga, 5 ga. 5 ga, hamma tomon 5 ga ekan. The storm moves what? Yana bitta aylantirib ko'ramiz lekin. Nima demoqchiman? Yo'q, biz Robux ishlatmaymiz bunaqa o'yinlarga. 5 ga ya ochmaymiz, ochmaymiz. Eh, bo'lmaydi. Yo'q, kuchaytiramiz, bitta bosib ko'ramiz. Nima tusharkan, qani ko'ramiz. Kuchaytirdim, 40 ga tushdi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Kuchaytir, kuchaytir. Так, endi shu yerda chunki kengurugacha borib bo'ldik. Rahmat opaga, lekin kattakon rahmat tilamiz. Opa yomon kuchaytirib qo'ydilar. Sofiyami? Kim edi? Shunaqa degan opa. Lekin Sofiya opaga молодец, rahmat. Так. 25 kali chiqibdi-ku, mana bitta ikkilalik. Jigarlar, oxirgi videomizda hozir 5 kalini ekib ko'rsatib qo'yamiz. Tak, oxirgi soniyalarda qani qani qani. Nima o'sib chiqadi? Oh, 20 HP dan dedik. Demak, biz 850 HP. Demak, oxirgi HP'larni biz berib qo'yamiz. Tak, 400 HP gacha bo'lmadi, to'g'risi, lekin bor. Qani. Boshqalardan nima gaplar deylik? Jordan mashhur. 50 k HP ekan, 36 k HP. 4 k HP Jordan. Ikkitalik qilyapti. Boshqalarni ham ko'rib chiqamiz. Va Markuzayrs 2,5 kali tushib qolgan bunga. Bunga ancha yordam kerak ekan. Biz shuning uchun biz yordam beramiz unga. O'zimizni narsaga borib, albatta yordam berishga harakat qilamiz. Hozirgina nasib qoldi, lekin qani ko'ramiz. HP, HP, nima HP bergan. Bir kali HP'miz bor ekan. Ozgina ko'paysin, 2 kali bo'lsin, jigarlar, shunga beraveramiz. Endi pastda ochib ko'ramiz. Ikkitada. Ikkitadan mana 5 kali ber. 3 kali, 2 kali, 5 kali. Watermelonni ekib qo'yamiz. Chunki bizga HP kerak. Ko'rdinglar, kenguruga kelganmiz biz, jigarlar. Juda qiyin kenguru o'yin bu. Qiyin ekan rostdan. Juda sovg'a qildi, lekin rahmat deymiz. Shunchalik narsaga erishtirdilar. Tak, mayli, 234 k bo'lgan ekan. Biz esa ko'rinni o'sha narsaga beramiz. Yana qiynalib, bundan ham qiynalgan odamga bersa yaxshi bo'lardi, lekin bizga ham yordam berishdi. Lekin mana bola, ha, bo'ldi, poniga chiqarib bo'pti, 19 dollarlarga. Tak, bu bola esa oddiy olma beribdi. Qani olsin, yedirib ko'r, jigar. Jigar, yedirib ko'rchi. To'g'ri, hech qachon qilmaymiz. Berdimi? Bo'ldi ekan. Yedirib ko'rsa, lekin yaxshi bo'ladi. Okey. Thank you dedi. Okey dedik. Qani yedirib ko'rsa nechiga chiqar ekan degan narsa bor. Rahmat ham aytdi. Biz endi 2 kali edi, boshqa balanti yo'q edi. Agar balanti bo'lganda bemalol qilib berardik. Noob ham bor ekan. Lekin noobning besi kuchlik. Noobning besi kuchlik. 1.66 kali. Tak, cabbage. Mana yedirib olamiz endi. Tak, bu ham 756. Oxirgi omadimizni sinab ko'ramiz, jigarlar, oxirgi. Mayli, oxirgi pulimizgacha quramiz, keyin давайте, qani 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 qani. Ko'k 10x luk, 5x luk. Ah, omadimiz kelmadi, jigarlar. Hammaga rahmat. Siz Peki Bro kanalida bo'ldingiz. Va ikkinchi qismini chiqishini xohlaganlar esa kenguru uchun like bossin. Agar 20 ta like yig'sa, biz ikkinchi qismini olishga harakat qilamiz. Goodbye.